Sen birodar yagonasan. Yer yuzida surati, rangi, ovozi va iqtidori senga o'xshagan bironta odam yo'q va bo'lmaydi ham. Sen Ahmaddan albatta farq qilasan. Sodiqga ham o'xshamaysan. Va ular ham senga hech qachon o'xshamaydi. Shuning uchun birodar, o'zingni taqlid qiynog'iga, birovga o'xshash mashaqqatiga, shu musibatlar zindoniga tashlamagin. Kelajak haqida bo'ladigan har xil qalbingga yoqmaydigan gapni eshitganingda birodar, sen aytginki, men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Shuning uchun ertangi kunda kelguncha o'zini holiga tashlab tur, birodar. Uni xabarlarni so'rab surishtirma. U bilan ovora bo'lmay tur. Chunki sen buguning bilan ovorasan. Hali kelmagan kunni, yo'q kunni g'amini o'zing uchun boshingga kiyib olma. Hali quyoshi ko'tarilmagan kunni g'ami bilan bugungi kunni band qilgan kishining ishi qiziq emasmi? Ikkita narsa insonni bugungi hayotini fasodga uchratadi. O'tmishiga pushaymon yeyishi, kelajakdan xavotir qilishi.